Düşerlerimizi başlaymayız, hürmetlik vatandaş. Endiki mavzudan birinchisi 2021 yıl 8. ayının 13. günü. Haftaki cuma. Endiki mavzumunda hürmetlik vatandaş. Tez haber. Amerika Qo'shma Shtatlar Muavin davlat islohoti Washingtonda Jungoning yangi tayinlangan bosh elchisi Qin Gang bilan ko'rishdi. Mavzuda xabar 8. ayning 12. kuni Umid sadosi torbeti e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Haftaning 4. kuni, ya'ni 12. kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Muavin davlat islohoti Wendy Sherman Davlat mahkamasida Jungoning Washingtonda turishga yangi tayinlangan bosh elchisi Qin Gang bilan ko'rishdi. Muavin davlat islohoti Wendy Sherman mundaq ko'rsatdi. Ikki taraf Tianjin suhbatida diqqat qilingan masalalarni muhokama qilamiz. Muavin davlat islohoti Wendy Sherman Twitterda fikr qoldirib mundaq ko'rsatdi. Bugun men Jungo tayinlagan bosh elchi Qin Gang bilan Washingtonda ko'rishdim. Biz suhbatimizdan foydalanib o'tgan oyda bizning Jungo amaldorlarining oldiga qo'ygan masalalarimizni eslab o'tdik. Bu masalalarni biz davomli muhokama qilishga kuch chiqaramiz. 7. ayning oxirida Muavin davlat islohoti Wendy Sherman Jungoning Tianjin shahrida Jungoning tashqi ishlar ministri Wang Yi, Muavin tashqi ishlar ministri Shefin qatorliq amaldorlar bilan suhbat o'tkazgan. Muavin davlat islohoti Wendy Sherman mundaq ko'rsatdi. Amerika taraf suhbat jarayonida Amerika ko'ngil biladigan bir qator masalalar bo'yicha suhbatlashdi. Jumladan Uyg'uriston masalasi, Uyg'urlar qaratgan insoniyatga qarshi jinoyat. Jungo hukumatining Uyg'uriston o'lkasida Uyg'urlar qaratgan insoniyatga qarshi jinoyat. Hong Kongda demokratik harakatlarni bostirish hamda Jungo tarafdan boshqa davlatlarga besim shilish va Jungoning Tayvan bo'g'izi, Janubiy Jungo dengizi va Sharqi dengizdagi tajovuzchilik harakatlari qatorliq masalalar bo'yicha suhbatlashdi. Uning sirtida Muavin davlat islohoti Wendy Sherman Beijing nazarband qilgan amerikalik va kanadalik kishilarni turmadan qo'yib berishini talab qildi. Amerika Jungo amaldorlari Washingtonda suhbat o'tkazgan shundaq bir paytda ikki davlatning munosabati qatmal holatga tushib qolgan edi. Ikki tarafning ziddiyatlari har qaysi holat bo'yicha kuchayishga, ko'payishga boshladi. Uyg'uriston masalasi, Hong Kong masalasi, Tayvan masalasi, Janubiy dengiz qatorliq masalalarda bo'libmi ikki davlatning ziddiyati hammani besib tushadi. Janubning Sahara gazetining Jungo Palla akademiyasi Amerika ishlari mutaxassisi Liu Dong so'zlaridan naql keltirib mundaq ko'rsatdi. Muavin davlat islohoti Wendy Sherman 7. ayning oxiri Washingtonga yetib kelgan Jungoning bosh elchisi Qin Gang bilan ko'rishib, o'tgan oyda Jungoni ziyorat qilganda suhbatlashgan mazmunlarni muddatlik va davomli so'zlashadiganligini bildirdi.